ham tayyor bo'ldi. 20-may, kunimizga chorshanba. Bu mashinaga qilingan ishlar hop. Чехол poliylarigacha qilib berganmiz. Salondan to'g'ri kelganlar akamiz. Hop, oldi shoki qismlari. Yon sondiqcha qo'yib berganmiz. Hop, bu mashinamizga yana orqa dugalarini qilib berganmiz. Qismlari. Furnituralarimiz har doimgidek qulf kalitli furnitura bo'ladi. Ichki holatiga kelsak, ichlari ham mana arka fondan bo'lgan, ponli. Tagiga 5 santimetrdan listimizni qayirib berganmiz. Gabaritni chiroqlarigacha qo'yib berganmiz. O'zidan o'chib yonadi. Panellarigacha qo'yilgan. Manzilimiz Marg'ilonda, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Chiroyli, sifatli qilib ishlaymiz, bitkazib beramiz, xudo xohlasa. Bu tarafimiz stansiyadan kelaverish bo'ladi. Xo'p, bu tarafimiz Kirgili prezdan kelish bo'ladi. Чехол poliylargacha bor o'zi.